Assalomu alaykum, gullarim. Sizlarga 2026 новинка modellarni reklama qilishni boshladik. Bizda uy magazin, bizda shunaqa троечка lardan kelgan, shunaqa qalin, ichlari начёс li, shunaqa двоечка larimizdan ham. Mana, hozirda qizlarda assortimenti juda ko'proq bo'lib qoldi, lekin har xil assortimentlar bemalol kelib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shunaqa shirincha bo'lgan jemperchalar ham, kurtkachalar, mana qaranglar, shunaqa tunikasi плюс kamzilchasi bilan. И o'sha trendda chiqqan BMW спортивка lar, bu ham оригинальный si, Xitoy оригинальный. И mana bunaqa новинка larimizdan bor. Uy magazin, bemalol kelib ko'rib, tanlab olsangiz bo'ladi. Manzilimiz Farg'ona viloyati, оптом ga ham savdo bor bizda. Mana bunaqa ayollar uchun ham gamashlar, kolgotkalar, pijamkalar har xili bo'ladi. Yangiliklarimiz, xudo xohlasa, yana tez kunda kelib tushadi. Kimga batafsil ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, описание ga bemalol tushsangiz, Telegram gruppamiz va telefon raqamlarimiz bor. 12 ta viloyatga доставка miz mavjud.